Jahon bo'ylab koronavirus vaksinalari bilan emlash davom etar ekan, uni qachondir sizga ham taklif qilishlari mumkin. Kimlardir u kunni orziqib kutmoqda, lekin boshqalar undan kasallanib qolishdan qo'rqib, emlanishga ishtiyoq bildirmayapti. Keling, bu vaksinalar qanday ishlashi va nega sizga COVID-ni yuqtirmasligiga qaraylik. mRNA vaksinalari virusning matritsa RNA-si nomli genetik kodining mitti bo'lagini qo'llaydi. Masalan, Pfizer, BioNTech va Moderna vaksinalari shunday yaratilgan. Vektorli virus vaksinalari esa koronavirus genomining bir qismini o'z ichiga olgan DNKga ega. U sizni betob qilmasligi uchun zaiflashtirilgan va zarari kamroq virusga qo'shilgan. Oxford AstraZeneca vaksinasi ana shunday tayyorlanadi. Sputnik ham shunga o'xshash. DNK yoki mRNA hujayralaringizga ko'plab mayda oqsil nayzachalarini ishlab chiqarishni buyuradi. Bu nayzachalar odatda koronavirus sirtida bo'ladi, ammo yolg'iz holda ular xavfsiz va COVID-ni yuqtirmaydi. Lekin bu oqsil nayzachalar sizning tanangizni COVID yuqtirganiga ishontiradi va keyingi hujumlarga mudofa uchun ma'lumot beradi. Boshqa ba'zi vaksinalar tarkibida koronavirusning bir qismi yoki CoronaVac va CoVaxin misolida butun virus bor, lekin ular o'chirilgan va yuqish kuchi yo'q. Emlangandan keyin ba'zi yengil asoratlar, masalan, bosh og'riq yoki yuqori harorat bo'lishi tabiiy. Bu kasallikning o'zi emas, bu tanangiz vaksinaga yaxshi javob berayotgani, immunitet ishlab chiqarayotganidan darak beradi. Millionlab odamlar allaqachon emlandi va juda kam odamlarda jiddiy reaksiya yoki allergik reaksiya qayd qilindi. Lekin barcha dorilar kabi xavf har doim mavjud. Shu sabab muayyan guruhdagi odamlarga emlanmaslik tavsiya qilinishi mumkin. Masalan, vaksinaning bir tarkibiy qismiga allergiyasi bor odamga boshqa vaksinani taklif qilsa bo'ladi. Maslahat har davlatda har xil. Shunday ekan, ishonchli manbadan ma'lumot oling. Dunyo olimlari koronavirus vaksinalari xavfsiz bo'lishi yo'lida tinimsiz mehnat qilishdi. Tobora ko'proq odamlar COVID-ga qarshi emlanar ekan, normal turmush tarzimizga qaytish imkoni oshaveradi.